Tashkilotlarda idoraviy arxiv tashkil etilishi borasida. Arxiv Shturskiy qonuni 19-chi moddasiga muvofiq tashkilotlarda idoraviy arxivlar tashkil etilishi mumkinligi belgilab qo'yilgan. Shu bilan birga Vazirlar Mahkamasining 482 son qaroriga muvofiq idoraviy arxivlar tashkilotlarda tashkil etiladi va ularni vazifalari, funksiyalari belgilab berilgan. Ushbudan kelib chiqadigan bo'lsak, tashkilotlar o'zlarining imkoniyatlaridan kelib chiqib, hujjatlarni hajmidan kelib chiqib, idoraviy arxiv tashkil etishlari maqsadga muvofiq hisoblanadi.